Yakkasaroy tumanida hozirgi kunda 1 kvadrat novostroy ekamizda 1300 dollardan 1,5 ming dollar atrofida bo'lib turibdi. Bugungi sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan obyektimiz Yakkasaroy tumani Shota Rustaveli ko'chasi. Orientirimiz Bratskiy Magellan perekrestkasining o'zida bo'lib turibdi. Ko'rib turganlaringizdek 9 qavatli novostroy ekamizdan 4-chi qavati 82,5 kvadrat. Korobka holatida planirovkasini to'liq sizlar uchun obzor qilib o'tamiz. Atrofimizda kattagina mo'l qurilyapti, shunday yo'lni yuzida joylashgan. Bu joyi bilganlar tezda podpiska bosinglar, like bosinglar hamda yaqin tanishlarga jo'natib qo'ydi. Ketdi. Hurmatli obunachilar, ishudan kirib ko'rish qismimizda 10 tomonda stroyniy mebel uchun tayyor qilingan. Xo'p, 82,5 kvadratni o'zi 2 xona planirovka, 3 xona qilib sizlarga tayyor qilib ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek, binoda 3 ta oyna qismi. Bu bittasi oshxonaga ketsa, 2 ta xona bo'ladi. Biz sizlarga shuni 3 xona qilib ko'rsatib o'tamiz. Oshxona qismimizda tayyor ruletkada o'lchadi u aynan sizlar uchun. 3 ga 5 o'lcham. Oshxona tayyor kuxurning mebellari bilan o'tirib ovqatlanib tanov qilish uchun joylari ham mavjud bo'ladi. Bu yo joyimizda 2-chi xona bo'ladi. Ko'rib o'tganlaringiz sizlar uchun chotki qilib bo'lib qo'yganmiz. 3 ga 4 o'lchamda tayyor detskiy xonamiz. Xo'p, bu 1-chi xona bo'ldi. 2-chi xonamiz roditelskiy spalni bo'ldi. Ya'ni tashqari panoramali oynalari bilan birga ko'rib turganlaringizdek 3,5 ga 5,5 o'lcham. O'zini ichida 1,5 ga 3 o'lchamda tayyor sanuzel qismi. Xolasanglar bo'lib sanuzelni o'zi yoki garderob sifatida bemalol foydalansanglar bo'ladi. 3-chi xonamizda kattagina bitta mehmonxona bo'ldi. Mehmonxona qismimizda 4,5 ga 6 o'lcham. Xolasanglar studiya variant qilib foydalansanglar bo'ladi. Kvartiramizda 2 ta sanuzel. Ikkinchisi ham 1,5 ga 3 o'lchamda tayyor sanuzel qismi. Demak, shu uy planirovkasi sizlarga yoqqan bo'lsa, xohlasanglar shu holatda, xohlasanglar tayyor remont xohlasiz. Sizlar xohlagan stilda biz remont qilib beramiz. Uy bozor plus faqat sizlar uchun xizmatdamiz.